Voy, meni muxlislarim, meni rosa izlabsiz a. Yo'ldan ayg'oqchi chiqsa, unga laqqa tushibsiz a. Yoningizdaman, sal qarang, unga bunga ishonmang. Men hech yerga kirmadim, sog'lomman, mana qarang. Yolg'onchilar ham sog' bo'lsin, meni kasal der emish, meni so'rab tel qilsa, yo chet elda der emish. Yolg'onchiga insofni bersin deyman Xudoyim. Birovni rizqi birovga buyurarmidi Xudoyim? O'rniga zo'ri borda deb sizni ko'ndiradi. Sal bo'shroq kelsangiz, jonim, bor pulingiz undiradi. Zo'rini ham ko'rasiz, kuzatib tursiz chetda. Voy, to'ydan keyin aytmangda, pushaymonman, voy shetda. Qaydanam aytdim shuni, Shahnozaxon yaxshi edi. To'ylarni qizdirardi. Voy, to'ylarim naqsh edi. Diqqat bo'lmang, jon opa, men o'sha Shahnozaman. To'ylarni zo'r qizdirgan har o'sha Shahnozaman. Qo'ying, sarson bo'lmaysiz. Mana telefonim, yozib oling. To'ylar, bayramlar qilsangiz, shartta shunga terib oling. 94 kodi bilan 561 71 31. Tezda сохранить qiling. O'rtamizda bo'lsin sir. Shu nomerga tel qilsangiz, uyda onam oladi. Bolam to'yga ketdi der, o'zi qaytarib yuboradi. To'ydan kelib men sizga o'zim telefon qilaman. Voy opajon, to'yni boshlang, xizmatingizda bo'laman. Shoir bo'lib ketdi, молодец.